Reyd Kurmanjan Datka hududiy kengashidagi xonadonlardan boshlandi. Sababi bu yerdagi ba'zi yashovchilar 5 yildan beri chiqindiga pul to'lashmaydi. Biroq tozalik korxonasining mutaxassislari kelganda eshiklarni ochmasdan qutulishadi. Bunga reyd davomida o'zimiz ham guvoh bo'ldik. Isanova 19 kvartira 19. Bayma kelganda bar bo'lot, biroq to'lamaydi. Yaxshi so'z menin qana to'layim deb aytadi, biroq to'lamaydi. Boshqa hududiy kengashlardagi uylarda ham 10 ming so'mdan oshiq qarzi borlar bor. Bularga bir necha marotaba eslatmalar berildi, biroq suv pulini yig'ishga borganlarga eshikni ochmay qo'yishadi. 3 oydan beri obishanya beratasiz-ku? Men 3 oydan emas men. Qachon 3 oydan emas? O'tgan oydada o'sha so'z tuyladingiz, chiqib ketyapti podezdan. Men kelganimda o'zi 1 juma olsa, qanday 3 oy uyatingiz bormi? Yaxshina suv. Men sizning uyatingiz yo'q bo'ladi, ayji. Chiqindiga bo'lgan narx ko'p qavatli uy yashovchilari uchun kishi boshiga 25 so'm deb belgilangan. Shu hisobidan chiqqan qutularda tashlandilar har haftada olinib ketiladi. Shu bilan birga har bitta uylarning atrofi kuniga tozalanadi. Shunday sharoitlar yaratilgan ba'zi yashovchilar haq to'lashdan qochib, xodimlarni qo'rqitishgacha borishgan. Ha? Vaqtida to'lasanglar kelbayt bo'ldi shu. To'lab qo'y. Bu mito informatsiyani yuritib olsang. Endigar buna yechiga berdi. Degilich men mo'yma. Маға төлігін көр бар ба? Жоқ, кім заставит етті? Кім заставит етті? Үкімет. Үкіметке төліш керек мұсыр шыққаннан кейін. Же, мен сізге айтшы ма? Айтым, ба, пера шөп кіліп берем. Тақырым ойтасың арей, апамын шөп айтсатын ойсың арды. Barcha ko'p qavatli uylarning chiqindidan qarzi 6 million so'mga yetdi. Mablag'ni o'sishiga yuqoridagi qo'rqitish va tushunmasliklar sabab bo'lyapti, deydi mutaxassislar. Ana jinochilar borsa, odini muomala qilganlar bor. Alar shu biz qatta olganlar bor, shu bizning ko'p qavatli uylarni tekshirgan jinochilarimizga o'roy muomala yasab, biz militsiyaga bergan kunlarda bo'ldi. Bunday qilib pul to'lamaganlar soni ortgani bilan chiqindilar va uylarni atrofini tozalash o'z vaqtida bajarilmoqda. Bundan buyon 1000 so'mdan oshiq qarzi borlarni tozalik korxonasi sudga bermoqda. Ungacha uylarning haqiqiy egalari topilib, hujjat tuzilyapti. Bu asosda sud fuqarolarni uyini hibs qilish bo'yicha qaror chiqaradi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, turar joyni sotishga va garovga qo'yib nasiya olishga imkon bo'lmay qoladi. O'shon negizidan ham bizga kelib turib, arzlanishib qayra, shunday qamoq solib qo'ysinlar deb. Андан сырткары соттордун өзүнүн тиешелүү мамлекеттик алымы бар. Мына алымы дагы ошол карыздарына кошулуп кетет. Ошондо жалпысына 1000 сом карыз болсо, кеминде 1,5 миң акча төлөгөнгө алар мажбур болушат да. Энди тазалык ишханасы ханадонларын ва ишханаларга рейд алып барып, эслатма берди. Сабабы буларнын 1 жылдык карызы 20 миллион сомду ташкил этет. Таъкидлеп өтсөк, ханадон жашоочулары киши башыга 30 сомдан тижарий бинолор квадрат метрге карап төлөйт.